Assalomu alaykum hammaga, kanalimga xush kelibsiz. Bugun mana shu prema yubkamizni tikilishini ko'rsatib beraman. Oldingi videomda bichilishini ko'rsatib bergandim. Birinchi bo'lib old asosimizni olamiz va vitichkalarini tikib olamiz. Old asosimizni ikkala vitichkasini ham tikib bo'lgandan keyin orqa asosimizni olamiz. O'rtadagi, ya'ni orqadagi o'rta chokini tikib olamiz. Birinchi bo'lib shu joyga kelganda mashinani to'xtatib, yana bu tarafga burchak holatda yurishni boshlaymiz. Birinchi bo'lib o'rta chokini tikishdan oldin mana shu adresimizni 1-1,5 santimetrlikda tikib olishimiz kerak. Tikib bo'lgandan keyin agar buni buklab tikadigan bo'lsak, xunuk bo'lib qoladi, buklashga qiyin bo'lib qoladi. Kleyda yopishtirib olsagan bo'ladi. Endi o'rta chokini tikib olaman. Tikib bo'lganimizdan keyin o'nglab olamiz. Ya'ni yoyib olamiz. Mana shu holatda qo'yib olib, tekislab atresimizni qiyalik kelgan joyini ustidan tikib qo'yamiz. Chok yurgizayotganimizda albatta zakritga berib ketishimiz kerak. Shu holatda bo'ladi. Shu orada orqa vitichkalarni ham tikib oldim. Adres qismimizni esa kley bilan yopishtirib qo'yamiz. Ichkarida turadigan tomonini. Endi yonchoqlarimizni tikib olamiz. Yonchoqni tikib bo'lib, bir tarafini pastdan tepaga qaratib tikamiz va zamuk uchun joy tashlab ketamiz. Mana tikib keldim va zamok uchun joy qoldirib qo'ydim. Endi zamokimizni olamiz va ochib olgan holatda tekislab dazmol qilib olishimiz kerak. Tikishimiz uchun oson bo'ladi. Yaxshi ko'rinishligi uchun boshqa rangdagi zamokni qo'yib ko'rsatib beraman. Zamogimiz buklangan holatda bo'ladi, bilamiz. O'sha joyni yoyib olsak, tikayotganimizda chekkasidan tikish oson bo'ladi. Mana yoyib dazmol qilib oldim. Zamogimizni olamiz. Zamogni o'ng tarafini yubkani o'ng tarafiga mos keladigan qilib qo'yib olamiz va tikib olamiz.
Zamogimizni olamiz mana. Yubkaga qo'yib olib, zamogimizni tishlarini tagidan tikishni boshlaymiz. Nargi tarafini ham xuddi shunday qilib tikib olamiz. Agar bir tomonlama lapkangiz bo'lsa, bundan ham oson bo'ladi. Mana tikib oldim, tagidan ko'rsatib o'tdim. Bekitganimizda mana zamok yo'qday turishi kerak. Dazmol qilganimda yana ham bekilib ketadi. Endi yubkamizni bel aylanasi necha santimetr bo'ladigan bo'lsa, bel aylanamizga 5 santimetr qo'shib, bel uchun manjet kesib olishimiz kerak. 5 santimetr ayirib tashlagandim yubka uzunligidan. Shu sababli buklov holatda 7 santimetr, ya'ni yoyilganda 14 santimetrli manjet kesib oldim. Manjetimizni bir tarafini to'g'ri tekis qilib tikib oldim 1 santimetrli va burchagini kesib tashladim. Bir tarafini esa tikib keldim va bu tarafiga 3 santimetr tikib oldim. Buni ham burchaklarini kesib tashlayman. O'nglaganda xalaqit bermasligi uchun. Mana o'ngladim va chok halqi uchun 2 santimetr qo'shib olgandik. Shu 2 santimetrni ichkariga buklagan holda dazmol qilib oldim tikishga oson bo'lishi uchun. Mana ko'rib turganingizdek. Endi yubkamizni manjetimizni orasiga olib tikib olishimiz kerak, chunki buklab tayyorlab oldik manjetni. Birinchi bo'lib chekkasini teskari holatdan orasiga olamiz va 1 santimetr tikib olamiz. Mana ozgina tikib oldim. Endi manjetimizni bir tarafini tikib ketamiz. Nargi tarafini bostirmachoq qilib tikib qo'yamiz. O'ngini o'ngiga qo'ygan holatda tikib ketamiz bir tarafini. Mana o'nglaganimizda mana shu holatga keladi. O'ng tarafi mana qo'shib tikildi. Teskari tomoni qo'shib tikilmadi, ichkari tomoni. Endi bu tarafini mana tayyor holatda turadi. Ustidan bostirmachoq qilib tikib qo'yishimiz mumkin. Qiynaladiganlar qo'l choki qilib tikib qo'ysa ham bo'ladi. Mana shu joyidan. Shu bilan yubkamiz tayyor. Mana struchka berib oldim. Endi tugmay o'rnatib, petla ochib olsak bo'ldi. Yubkamiz bitadi hisob. Etak qismini ham bostirib tikib olishimiz kerak.